Barcha saylovchilarga qarshi ovoz berish imkoniyati ba'zi davlatlarning saylov byulletenlarida uchraydi. Ammo shaxsan men bunday grafikni ko'rmaganman, kuzatmaganman. Mening fikrimcha, yaxshi saylovlar bunday tanlovsiz ham yaxshi tashkillashtirilishi mumkin. Yevropada xavfsizlik va hamkorlik tashkiloti avvalgi hisobotlarida tashkilot qoidalariga ko'ra mustaqil nomzodlar bo'lishi lozimligi borasida parlament va avvalgi prezidentlik saylovlarida tavsiyanoma bergan. Ammo bu o'z nomi bilan tavsiya bo'lib, u bungacha ham 2016-yilda ham berilgan. Hozir kuzatuvchilar missiyasi O'zbekiston bo'ylab saylov jarayonlarini kuzatmoqdalar. Barcha mintaqadagi uzoq va qisqa muddatli kuzatuvchilardan axborot kelib turibdi. Yakuniy natijalar bilan esa ertaga Yevropada xavfsizlik va hamkorlik parlament assambleyasi kuzatuvchilari yetakchilari bilan o'tkaziladigan anjumanda e'lon qilamiz. Shunday ekan, ertaga menda bu haqda aniq ma'lumotlar bo'lishi mumkin. Yana bir narsani ta'kidlashim kerakki, kuzatuvchilar kodeksiga ko'ra kuzatuvchi saylov jarayoniga aralashmaydi. Biz faqat kuzatamiz. Agar belgilangan normalarga zid holatni aniqlasak, uni o'z hisobimizga kiritamiz va e'lon qilamiz.